Assalomu alaykum, YouTube tomoshabinlari. Bugun sizlarga arzon narxlarda sifatli yaxshi telefonlarni обзор ini qilib beramiz. Unaqa telefonlarimizda hozir 3 ta kelgan. Trend modellaridan bo'ladi. Xo'p, eng arzonidan boshlayman. Sizlarga trend shunaqa 07 modellarni olib kelib qo'yganmiz. Bu telefonimiz 1 yil garantiyali bo'ladi. Ichida чехол i, hamma narsalar chiqadi. Ko'rinishini ko'rsanglar bo'ladi. Вообще chiroyli, dizaynlari ham вообще zo'r. Yangi modellarimizdan, xudo xohlasa, sinovdan yaxshi o'tib kelyapti shu paytgacha. Usti стекло lari bo'ladi. Shu telefonni olasizlar, sim karta qo'yib ishlatib ketaverasizlar, oshiqcha narsa kerak emas bo'ladi. Hop, shu telefonlarimizdan bor. Eng arzoni shu hisoblanadi. Bu narxlarni bemalol 91 290 67 77 telefon nomeri telefon qilib bilib olishinglar mumkin. Keyingi modelimiz Trend Mate 17 hisoblanadi. Buni ko'rsanglar bo'ladi, dizaynlari shunaqa chiroyli bo'ladi. Buni ham har xil ranglaridan bor, qora, titanium ranglari bor. Bu ham ana shu telefonlar zo'r, dizaynlarini ko'rsanglar, chiroyli, ishlashlari zo'r. Xudo xohlasa, bu ham sinovimizdan o'tib kelyapti. Bu ham 1 yil официальный garantiyalari IMEIga va o'ziga garantiyasini qilib beramiz. Uchinchi modelimiz Trendni Prime 100 modeli bo'ladi. Prям bu telefon ichilaridagi вообще zo'r bo'ladi. Buni ko'rsanglar bo'ladi bemalol, dizaynlari вообще boshqacha ishlangan. Bunga ham официальный 1 yil garantiyalarini beramiz. Ustida стекло lari bor. Dizaynlari вообще chiroyli. Tutganda ham вообще чётко turadigan telefonlardan hisoblanadi. Bu trend modellarimizni uchinchisi hisoblanadi. Buni ham bemalol ichida sun'iy intellektlari bor, AIlari bor. Ha, dizaynlari ham boshqa telefonlardan farq qilmaydi, ancha chiroyli. Keyingimiz sizlarga Honorda shunaqangi chiroyli bo'lgan 600 modelidan kelgan. Endi buni ta'riflashni hojati yo'q. Buni telefonni bilgan o'zi odam yaxshi biladi. Korpuslari металлический, AIlari bor. Protsessorlari kuchli, batareykasi 7000 amperchasli bo'ladi. Bunaqa telefonlar endi narxlari ham ancha yaxshi bo'ladi. Narxlarini ham arzon narxlarda qilib qo'yganmiz. Bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Havolamizni Telegram kanallarimiz bor, Telegram kanallarimizda nomerlarimiz bor. Ularga kirib bemalol obuna bo'lib bilib qo'ysanglar bo'ladi. Yo bu bo'lmasam 91 290 67 77 nomeriga telefon qilsanglar bo'lishi mumkin. Bularni 3 xil rangidan bor, qora, titan va shunaqa оранжевый цвет laridan bor. Bu telefonni yaxshi tomoni Honor hech qachon boshqa Androidlarga qaraganda qotmasdan ishlaydi и hamda batareykasi eng kuchli telefonlardan biri hisoblanadi. Olishinglarni maslahat beraman. Antennalari ham 5G bo'ladi. И qo'lga tutishlari ham mana shu ixcham, чёткий bo'ladi. Hop, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga rahmat.